Assalomu alaykum. Ezgu niyatli, xush istakli, hamisha o'zgalarga yordam qo'lini cho'zmoqqa shay bo'lgan aziz yaxshilar, hurmatli vatandoshlar. Mahalla telekanalining odamiylik tokshousiyla yana xonadoningiz mehmonimiz. Guvoh bo'layotganingizdek, bugun studiyamizda gullar qiyg'os ochilgan va anglash mushkul emaski, bugungi ko'rsatuvimiz onalarimiz, ayollarimiz madhiga bag'ishlanadi. Odamiylik tokshousi insoniylik tarannumiga shaylanganidan buyon juda ham ko'p taqdir hikoyalarini tingladi. Va ana o'sha taqdir hikoyalarini tinglar ekanmiz, birga qo'shilib yig'ladik, duo qildik, sog'ayishlarini, bemor bo'lsalar oyoqqa turishlarini yaratgandan tiladik. Xullas, ayni mana shu studiya markazida juda ham ko'p marta suhbatlashdik. Siz azizlar bilan va ekran orqali bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimiz bilan. Umid qilamizki, bugungi ko'rsatuvimiz orqali aytiladigan fikrlar ham qalbingizga albatta ezgulik urug'larini sochadi. Ona asli kim va nima sababdan onaning mehri daryoga qiyoslanadi? Ona buyuk zot. Endi bu onaning mehnatini qilgan hayotdagi farzandga bo'lgan butun fidoyiliklarni hech narsa bilan tenglab bo'lmaydi. Tangridan dard bersa shirin jonimga, ba'zan suygan yorim menga parvo qilmaydi. Zarra tikan kirsa gar tovonimga, mendan oldin onajonim chinqirab yig'laydi. Onamdan boshqasi hammasi yolg'on yig'laydi. Buyuk rassomdan dunyodagi eng baxtli ayol kim deb so'raganida, bola emizib o'tirgan ayoldan baxtliroq ayol yo'q deb javob bergan ekan. Birdan kulib turgan bo'lsak, shu mana oddiysizda bir ko'rsatuvingizni ko'rayotganimizda yig'lab o'tirgan ayollarni juda ko'p kuzataman. Chunki o'sha bilan qo'shilib ketadi-da. Chunki u onada, u birovni balasi. Mana yaqinda o'sha ijtimoiy tarmoqlarda bitta balani masjid oldiga tashlab ketibdi deyishdi. Bir pasta ichida onalar shunaqa chiqdiki, o'sha balani agar tashlab ketilgan bo'lsa, saqlab olishga tayyormiz degan. Bu bizni O'zbekistonimizni onalarini mehri daryoligidan bitta nishonasi. Ayol o'zi kim degan savolga bugunga qadar na bir shoir, na bir musavvir, mufassal javob ayta olmagan filosof ham mukammal javob bera olmagan. Menimcha mukammal javob bera olmaydi ham. Chunki ayolni, har bir ayolni qirrasi yillar o'tib borgan sari sekin ochilib boraveradi. Avvalambor kamtarona san'atimizni qadrlab, mana shu muxlislarga ega oqibatli ko'rsatuvlarda chaqirganingiz uchun juda ham katta rahmat. Hamma fursatdan foydalanib, nima demoqchimanki, hayot tajribamdan kelib chiqqanda, endi ijodkor bizni shu xalq xizmatida to'y hashan bayramlarida bo'lganimizda yaxshi yomon larni o'rganasiz-da endi san'atkor bizlar. Shu yetim bola tilidan ona qo'shig'i, tematik qo'shuvlarimizdan qolaversa, faqat qiz tug'ilgan oilalar bor, 3tadan 4tadan qizi bor. Lekin shunaqa bir voqealar bo'ldiki, Qashqadaryo viloyatiga xalq xizmatiga borganda 5ta qizi bor ekan bu oilani. Vaqt o'tib shu ota endi o'g'il ko'rmadim men deb, endi qizlari katta bo'lib, qizini farzandi uzatgan qizlari hammasi o'g'ildan o'g'il ko'rishgan. Bitta qiz sunnat to'y qilayotgan, meni taklif qilishdi. To'y endi hali otaxon endi qo'shuvning oxirida nolima, ey birodar, nevara o'g'il bo'ladi degan joyi bor. Endi qo'shaloq to'yi bo'ldi, hali joyida hali ota oilalari, qizlari, onalari shu ular yig'layapti, men qo'shiq aytish ham bilmayman. Shu qo'shiq ham aytish bilmayman. Endi dard ichida-da, shu dardiga malham bo'lib shu kunlarga yetkizib o'g'il farzand beribdi. Yana bir holat bo'ldiki, bir yigit keldi. Ravshan aka dedi, "Men onam rahmatli" dedi. Shu oilada o'tirganimizda, xudo xolasi to'y qilsang, mana san'atkor olib kelamiz to'yinga. Farzandlaring to'yiga deb, endi vaqt o'tib, onaxon olamdan o'tganlar, oradan 3 yil 4 yil o'tib ketgan. Mana oldim kelib yig'lab, Ravshan aka, shu onam niyat qilgandilar, shu farzandim to'yiga xizmat qilib berasiz deb. Ona 3 yil 4 yil bo'ldi o'tib ketganiga, lekin shu onani
vasiyatini inobatga olib shu farzand kelib shu ona shunaqa mo'tabar zotki u hech qachon nima deydi uni ta'riflab bo'lmaydi ta'rifga so'z yo'q nima demoqchiman shaxsan mana shu ko'rsatuvga kelishdan ham hozir mana har kuni hammamiz ham men shaxsan o'zim ham onam ziyoli juda ham o'qimishli ayollar qatki ketyapsan nimaga ketyapsan deb mana shunaqa ko'rsatuvga ketyapman deb bir chiroyli fotihalarni olib keldik rosti ham sizni gaplaringizdan to'lqinlanib ketdim chunki juda ham baxtli ekansiz onangiz hayot ekanlarda man o'zimni onam haqida gapirmoqchimanda hamma kitoblarda ham she'rlarda ham onalarni madhi juda ham kuchlida man onamni ko'ramanda kitoblarimda ham she'rlarda ham ashulalarda ham onajonim shunaqa bir qalbi daryo inson bo'lganlarda 12 ta farzandni dunyoga keltirganlar 7 ta qiz 5 ta o'g'il endi ravshan aka aytmoqchi boshida qiz farzand tug'ilaverganda otam rahmatli roddomga borganlarida nima tug'ildi bu safar qanaqa bo'ldi farzand deganda aytarkanlarki 1 ta o'g'il 1 ta qiz kuyovni ham tug'ilgan vaqtda manga mana o'g'il berdi xudo duvurgan ekanlarda 4 ta qizdan keyin o'g'il farzand ko'rganlar onam rahmatli shu akam shukurullo akam shukur allohga shukur deb 5-chi farzandni shukurullo qo'yishgan ekan onam rahmatli 2004 yilda shu akamdan ajralib qolganlar 3 ta farzandlarini yerga qo'yganlaridan keyin juda ham cho'kib qoldilar onamlar keyin o'sha vaqtda men onamlarga borib she'rlar o'qib berardim onamlarni chiroyli joylarga olib chiqqim kelardi shunaqa bo'ldiki oxirgi vaqtlarda onamni ko'p qumsabman ko'p narsalar yozdim onajonimni to'g'risi mana hozir ravshan akaga juda ham havasim keldida onalarimiz borda rosayam qadriga yetaylikda bugun mana davramizda mana shu haqiqatdan ham bir nozik xilqat haqiqatdan ham shu dunyoni mo'jizalari bo'lgan onalarimiz yig'ilishganda endi onasiz uy menimcha bir zimiston onasiz uyni bir devori nuriydi men bir narsa aytmoqchimanki onasi borlarga havas qildim yoki mana yerdagi onalarimizni ko'rib turib o'zimni onamni rahmatli eslardimda aytardilarki o'g'lim hozir men borman o'ynab yuraver lekin mendan keyin ko'p orqangga qaraysan degan gapni aytardilar keyin bu gapni nimasiga chaqmaganman yillar o'tdi onamiz o'tdilarki keyin haqiqatdan ham shu haligi orqangizga farzandlar ro'zg'or deb qaraydigan bo'lasiz ekanda shuning uchun ham shu onalarimizni umrlari uzoq bo'lsin onajonim hech kim sizga o'xshamaydi ona quyosh nur sochishdan to'xtamaydi o'zingiz bor quvonchlarim tugamaydi onajonim hech kim sizga o'xshamaydi bu dunyoning xilqati ham sizsiz onam barakasi hikmati ham sizsiz onam ikki dunyo jannati ham sizsiz onam onajonim hech kim sizga o'xshamaydi onani mehrini biz qaysi yoshga yetishimizdan qat'iy nazar sog'inamiz qo'msaymiz onani bag'rini juda qo'msaymiz 80ga yaqinlashayotgan insonlar ham ko'zlarida yosh bilan onasini hozir yonimda bo'lsalar qani edi mana shu kunlarimni ko'rsalar qani edi degan fikrlarni juda ham ko'p marta eshitganmiz ta'sirlanganmiz va biz bugun onasiz ulg'ayayotgan farzandlarni kechinmalari haqidagi hikoyalarimizni boshlashni juda ham istardik zero ular onasizlikni va onani mehri qanchalar odamzod uchun kerak ekanligini hammadan ko'ra yaxshiroq anglashadi zero ular bolalikdan onasiz qolganlar dastlab e'tiborimizni monitorga qaratamiz
Assalamu alaikum. Yaxshimisiz, katta ayi? Yaxshimisan. Yaxshimisan. Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? O'zlar yaxshimi? O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Kelib qoldingiz. Rahmat, yaxshi. Xudoga shukr. Yana kelib qoldingmi? Ha, yaxshimisiz o'zingiz? Qalaring sog'indingmi? Ha, sog'indim. Hozir bo'sh vaqtim bo'lganda kelib ko'rib ketay dedim. O'qishlar yaxshimi Lochinbekni? Ha, ikkalasi ham yaxshi. Lochinbek ham yaxshi. Futbollarni yaxshi o'zlashtiryaptimi? Futbolni hozir Bunyodkor akademiyasi ochildi-ku. Yo'q. Ha, o'shanda mashg'ulot o'tyapti. Hozir eng qizig'i hozir shaxmatga ham ozgina qiziqdi ustoz kelganda yangi. O'shanga qiziqqaniga men ham xursand bo'lyapman, chunki shaxmatni yaxshi o'ynasa, matematikani bizga yaxshi o'zlashtiradi. Yaxshi bo'ladi. Futboldan tashqari unga ham qiziqyapti. Charos yaxshimi? O'qishi yaxshi. Charos ham yaxshi. Hozir ansambl hamma qizlar yig'ilgan, o'z to'garagi bo'lyapti-da. Zarina mana. Charo. Qalaysizlar? Assalomu alaykum. Yaxshimisan? O'qishlaring yaxshimi? Assalomu alaykum. Qalaysan, uka jonim, yaxshimisan? O'qishlaring yaxshimi? Ha, yaxshi. Shu sizlarni bir ko'rish kelgandim. Ozgina uchalamiz gaplashib o'tiramizmi? Keldim. Ustozing yurishmaydimi? Yo'q. Bo'ldi, ketdik endi. Sizlarni yaxshi ko'raman. Sog'ingizni yaxshi ko'ramiz. Hozir lavhada ko'rsatilgan manzil Sirdaryo viloyatining Guliston shahrida joylashgan bolalar shaharchasi. Bu maskanda onalik mehridan mosuvo bo'lgan farzandlarimiz qo'nim topgan. Ular uchun davlatimizning barcha imkoniyatlari shay. Hamma ularni boshida parvona. Lekin insonning qalbida hech kim to'ldira olmaydigan bir bo'shliq bor. Bu onalik mehri onalarini o'rni. Hozir ayni mana shu lavha qahramoni bo'lgan Zarinani taklif etamiz studiyaga. Assalomu alaykum Zarina. Xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Tasvirga olish jarayonlarida sizni so'zlaringizni, sizni holatlaringizni ko'rib, rosti biroz sirli qiz ekanligingizni angladim-da. Balki bu ota-onadan erta yetim qolganingiz bilan bog'liqdir. Balki erta mustaqil hayotga qadam qo'yishga, ukalaringizga o'zingiz bosh bo'lishingizga yelkangizdagi mas'uliyatni sezayotganingizdandir. Lekin istardim bugungi ko'rsatuvda ishtirok etayotgan tomoshabinlarni, ekspertlarni, umuman ijodiy guruhni o'zingizga bir dardkash sifatida bilishingizni juda ham istardim. Ona siz uchun kim va onaning mehri haqida siz nimalar deya olasiz? Qanaqa xotiralaringiz bor? Ona men chorimni aytmoqchiman. Faqat osmonda emas farishta, yer yuzida ham farishtalar bor. Onalar qiyofasida demoqchisiz. Ha, onalar qiyofasida. Men 12 yoshimda onasiz qoldim. Va 12 yoshimda singlim bilan ukamga ona ham ota bo'ldim. Bu juda ham qiyin mas'uliyat. Ona bo'lish, tarbiya berish,
özümne sinim 3 yaş kichkina, ukam 4 yaş kichkina. Ma onalarga qanchalik qiyinligini bildim çünkü tarbiya berish juda ham qiyin. Men hozirgacha ham qo'rqaman ukamga, ayniqsa o'g'il bola kelajakda noto'g'ri yo'lni tanlab ketib qolmasligi uchun men juda qiyinchiliklar bilan tarbiya berdim ukamga, singlimga. 12 yoshimda onamdan, 7 yoshimda adajonimdan ayrilganman. 7 yoshimda adajonimni eslamayman yaxshi. Unda ukam hali chaqaloqdi. Keyin 5-6 yildan keyin 12 yoshimda onam og'ir xasta bo'ldilar, kasal bo'lib vafot etdilar. Va bu jonim borlar, oyjonimni onalari bizga qaradilar, onamizdek bo'lib haligacha qarab yuradilar. Yoshlar ancha yoshga borib qolgandilar bu jonimni. Shu keyin sizni qiynamayman. Tasvirga olish jarayonlarida aynan mana shu hikoyani gapirib bergan lavhangiz bor. Mana shuni birgalikda tomosha qilamiz. Men o'zimni, qizimni, bolalari, o'zimni, nevaralarim deb katta qilmoqchi bo'lganlar. Men birinchi kun rosa xafa bo'lganman bu yerga olib kelganlardan. Men o'ylaganman, buvimga endi biz kerak emasmizmi deb o'ylaganman. Men o'ylardim, sharoit yaxshi bo'lmasa ham otasi, onasi yonida bo'lishini men xohlardim. Men hozirda Milli gvardiyada ishlayman va xudo xolasa aktrisa kamga qarasam odamni ko'rgandek bo'laman.
Lavhada ham ko'rish qiyin emas. Zarina nihoyatda qat'iyatli va ko'z yoshini o'zgalarga ko'rsatishni istamaydigan qiz ekan-da. Men shuni bildim, uni ruhiyatini o'rganganimda, suhbatlashganimda. Chunki kuchli bo'lishga majbur. Majbur. Taqdir mana shu mas'uliyatni Zarinaning zimmasiga tashladi. Yaratgan mana shu kuchni, mana shu irodani beryaptiki, demak u ko'z yoshlarini tiyib tura olyapti. Bu ham juda ham katta matonat. Zarina, siz juda ham kichkina bo'lgansiz. Ayni ota-onangiz mehriga qonadigan paytingizda, ayni onajoningiz bilan sirlashishingiz kerak bo'lgan paytda, eng muhtoj paytingizda onajoningizdan ayrilgan ekansiz. Bu juda og'ir musibat. Hali bir dunyoni anglamay turib, onani yo'qotish bu juda og'ir, juda og'ir sinov. Lekin muhimi siz mana shu sinovdan kuchli mardonavor o'ta olibsiz va ukalaringizga ham bosh bo'lib, mana ular ham siz tarbiyalangan bolalar shaharchasida bugun tarbiyalanmoqda. Siz mana shu shaharchani tark etdingiz bugun. Mustaqil hayotga qadam qo'ydingiz desek bo'ladi, to'g'rimi? 3 yil bo'ldi. Birinchi marta mana shu shaharchaga kelganingizda kimmi? Men urishadi deb qo'rqardim. Men kichkina bo'lganman, yangi bo'lganman. Tarbiyachilarimiz, yordamchilarimiz, tarbiyachim onam, To'ygul opam, ona deymiz, xolamiz bor yordamchilari. Ovqat qilib beradilar. Tarbiyachimiz juda ham mehribon. Ona deb bo'la olmasalar ham harakat qiladilar, juda ham mehr berish. Mehr berishga o'zlarini bolalaridek ko'radilar. Yakşam kullar şirinlikler pişirib berardilar bizga. Zarina, birinchi marta onangiz yoningizda emasligidan qachon kuyunib yig'lagansiz? Oyim o'lishlaridan oldin bolnitsada komaga tushganlar. Ke bizani rosa ko'rgisi kelgan ekanlar bu medichlar bo'yicha. Oyim aniqcha o'lishlarini bilganlar, menimcha etmaganlar, buvimlarga ham etmaganlar. Bizani ko'rish rosa ham xohlaganlar. O'sha kuni kechqurun komaga tushganlar oyimlar. Ko'ra olmaganlar. Ko'ra olmaganlar bizani. Meni juda ham ko'rish xohlagan ekanlar. Gaplari bo'lganmi, bilmayman, tushunmayman. Keyin o'sha kuni kechqurun komaga tushganlar. Keyin doktorlar ertasi kuni buyog'i endi Allohdan javob sizlarga endi tuzalsa bu Allohdan deb aytgan. Men bizaga abetda xolamlarga buvimlar telefon qilganlar, olib kelamiz bolnitsadan uyga deganlarda xolam menga komadaligini aytmaganlar oyim. Men juda oyin kelyapti, 12 kun oyim bolnitsada yotganlar, 12 kun onamni ko'rmaganman. Men rosa xursand bo'lganman. Oyim men oyin kelyapti deganlar, men rosa yasanganman. Chiroyli kiyimlarimni kiyib tayyor bo'lib turganimda onamni yotgan holida olib kelganlarda. Doktorlar olib kirishayotganda, nima oyim uxlayapti dedilar.
Oyim keladi deganlar, men oyim bilan gaplashmoqchi edim. Ancha bo'ldi ko'rmaganimga deganman. Keyin doktorlar menga indashmagan. Buvim uyga kirganimizdan keyin buvim aytgan, "Hozir oying uxlayotdilar. Tursalar gaplashamiz." deb aytganlar menga buvim. Men kutganman o'sha kuni. Ertalab kecha uxlamay kutib chiqqanman oying turishlarini. Men tushunmaganman nimaga oyim yotganlarini. Men kichkina bo'lganman. Kutganman, rosa kutganman. Keyin xolamdan so'raganman, buvim de so'rasam, buvim aytmayapti hech nimani. Xolamdan so'rasam, ha, 3-4 kunda turar ekan, doktor ukol qo'yibdi, uxlaydigan. 3-4 kundan keyin turar ekan. Men kutganman, 3-4 kun ham kutganman oyimlarni. Bu xolam aytgani, lekin yoniga kirib gaplashsang, seni eshitadilar, tushunadi. Oying deganlar. Men har kuni kirardim, ertalab kirardim, abetda o'qishdan kelishim bilan yonlarga kirardim. Gaplashib o'tirardim. Har doim men gapirganimda qo'llarini ushlab gapirardim. Qo'llarini ushlab gapirsam, men oxirgi kun uje 4 kun ham o'tdi, 5-chi kun o'tdi. Tura qoling oyijon, gaplashaylik, sizni sog'indim, ko'zlaringizni ko'rgim kelyapti desam, qo'limni qattiq qistilar de oyim. Har gapirganimda ko'z yoshlari chiqardi oyim. Onam ham rosa gaplashgilar kelgan men bilan. Xudo rahmat qilgan bo'lsin Zarina. Siz qarang qanaqa chiroyli qiz bo'lgansiz. Qalbingiz ham, chehrangiz kabi chiroyli. Mana ukangiz bo'ylari cho'zilib katta yigit bo'libdi, singlingiz bo'ylari cho'zilib qolibdi. Qadimiy ularni mana oila qurishadi, o'zingiz ham oilali bo'lasiz. Zarina xonga mana bir iltimosim, taklifim. Mana hozir lavhani ko'rib juda ham ta'sirlanib ketdim. Hech kim sizdagi holatga tushmasin, bu hayot ekan. Endi shunaqa bo'ptimi? Siz endi ikki narsani yelkangizga olasiz qiz, ona qizim. Ham adangiz o'rnini, otangiz, ham onalik vazifasini bajarasiz. Belni mahkam bog'laysiz. Men ham ukangizni ko'rdim. Men ham ozgina bo'lsa ham psixologni o'zimni hisoblayman. Juda yaxshi yigit qizlar ekan. Senlar, jigarlaringiz sizning jigarlaringiz. Mana bu jigarlaringizni to'g'ri tarbiyalab, jamiyatga zo'r yigit qizlar qilib yetishtiring, yaxshi san'atkorlar chiqsin. Ilohim, aytganingiz kelsin. E'tibor to'rtta qizim, bitta o'g'lim bor edi. Katta qizim bilan kenja qizim shu bo'lmay qolganda mana bolalar qoldi. Hukumat o'zimga vasillikka bermadi. O'shaqa bering uchalasini ham. O'shatta katta bo'lsin deb qo'ymadi. Shu yerga o'p kelib qo'ydim. Tez-tez kelib turaman xabar olib. Kanikullarda o'p kelib boraman uyga. Zarina 2 yosh an farqi bor, hammasi kichkina edi o'p kelganimda. Ko'pincha mana bozor kuni ham kelaman. Ana boshqa kun ham kelaman. Maktabda to kelgancha o'tiraman, katta o'yinlar bilan gaplashib o'tiraman. Yaxshi ayol u kishi ham. Rahmat o'qishyapti, mana keyin tilyapti. Zarina ular umri o'xshamasin, opasini o'zi. A, Lochin begim dadasiga o'xshaydi. Xarakteri yaxshi, yuvosh hammasi. Nima gap, nima qilsam quloq soladi lekin. Charos shunday yuvosh. Shu kelsa ham uyda ham olye, olye deb o'tiraman. Muncha gapirmaydi, yuvosh ishini qilib o'tiradi, borsa uyga ham. Har kelsam aytaman,
yaxshi o'qinglar, aloqa bo'linglar, katta-katta joylarga o'qinglar deb aytaman. Endi ota-onasi ko'rmagan, endi bular ko'rsin deyman. Mana bugungi ko'rsatuvga Zarinaxon mana shu ko'rsatuvga tashrif buyurib bir hisobdan o'zingizni mana shu bolalik chog'ingizdagi o'sha o'ksik xotiralaringiz bilan ham mana shu biz bilan bo'lishib bizga ozgina ko'z yoshlatib larzaga ham keltirdingiz. Ham bir tomonlama mana shu oramizda bizi safimizda mana shu yoshda ham onalikni ham otalikni baravariga olib borib, ukalariga tirgak bo'layotgan bir qahramonni nazarimizda tuydik. Zarinani o'ksik qalbini mehr bilan limolim etilishida, albatta bolalar shaharchasida faoliyat ko'rsatayotgan, mana shu yerdagi bolalarga mehr berayotgan, onalik qilayotgan insonlarni jasorati haqida ham bugun so'z ochishni juda ham istardik. Bugun ko'rsatuvimizda ayni Sirdaryo viloyatida joylashgan, Guliston shahrida joylashgan bolalar shaharchasidan taklif etilgan aziz mehmonlarimiz ham bor. Demak, ularni kutib olamiz. Karim va Jo'raxon opa hamda Murod va To'ygul opa. Kelinglar. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Aziz mehmonlarimiz, Sirdaryodan, Guliston shahridan tashrif buyurgan mehmonlarimiz siz. Xush kelibsiz odamiylik ko'rsatuviga. Odamiylik ko'rsatuviga bejiz taklif etilmaydi hech kim. Albatta. Bu ko'rsatuvda mana shu o'rindiqlarda o'tirayotganlar insoniylik ibratini ko'rsatganlar. Mana hozir Zarinani hikoyasini tingladik. Zarinaga eng kerakli paytda, eng og'ir damlarda tirgak bo'lgan insonlar mana sizlar. Onasidan kam bo'lmagan mehrni bergansiz va bugungi kunda ukalariga mana shu hamxo'rlikni qilib kelyapsizlar. Mana shu dargohda mehnat qiladigan, umuman O'zbekistondagi mehribonlik uylarida faoliyat ko'rsatadigan barcha ayollarni qarshisida biz ta'zim qilishimiz kerak. Zero ular o'zlarini ro'zg'orlaridan ortib, o'zlarini farzandlaridan mehrlarini orttirib, mana shu ota-onasiz farzandlarga mehr berishga kuch, jur'at topa biladilar. Sizga yuzlanmoqchiman, siz psixologsiz. Mana shu maskanda ta'lim tarbiya berayotgan, faoliyat ko'rsatayotgan ustozlarga juda qiyin. To'g'rimi? Onani o'rnini bosish juda qiyin. Assalomu alaykum. Avvalambor, men shu Guliston shahar bolalar shaharchasida 10 yildan beri psixolog lavozimida ishlab kelaman. Bizning hozir shaharchamizda hozirgi kunda 75 ta bola tarbiyalanmoqda. Endi 75 ta bola 10 ta xonadon borda. Har bir xonadonda 7 tadan 8 tadan bolasi bor. Ularning tarbiyachilari mana shu ayolga o'xshagan tarbiyachilar. Ular tarbiyachilarni ular hech kim tarbiyachi demaymiz-da. Palon xonadonning onasi Palon xonadoning ayasi qani yoki yordamchi tarbiyachi bo'lsa xolasi qani deymiz. Biz hech qachon tarbiyachi deb atamaymiz. Demak, ona xola deb murojaat qilishadi. Oilaga moslashib ketganda bizni nima shaharchamiz. Hozirgi kunda tarbiyalanayotgan bolalar hammasi xuddi o'z bolamizdek-da. Kerak bo'lsa uyimizdagi bolamizdan ham ko'proq shular haqida qayg'uramiz-da. Har bir bolaga shu inson direktorimiz alohida yondashadilar. U bolada qanday iqtidor bor? Qanday muammosi bor? Ana shu uydan kelgan muammolardan chiqib ketishga biz harakat qilamiz. O'sha bolani albatta chiqarishimiz kerak. Bizning oldimizda turgan vazifa shu. Shu Pokiza Shavkatovna bitirib ketgan bolalar haqida ham juda qayg'uradilar-da. Pokiza opani bolalar katta oy deb chaqirishadi. Keyin mana shu bolalarga qayg'urgani tufayli, keyin bolajonlar yaxshi ko'rgan tufayli ham shu kishi katta oy maqomiga sazovor bo'lganlar. Bu maqom juda ham ulug'. Juda ham katta. O'sha katta oy, katta hech kim direktor deb gapirmaydilar-da bolachalarim. Zarina kelganda ham kichkinagina qiz edi. Shundagi biz iqtidorini sezib, o'zimizda tashkil etilgan Kamalak ansambliga a'zo qildik. To'garakka qatnashdi. Mana shuni asnosida mana birinchi uni zo'r muvaffaqiyati Yulduz Usmonovani konsertida yakkaxon raqsda o'ynadi. Ishonsangiz, bizning direktorimiz ham buni ustozi Oyshaxon aytmagan bedi va hammamiz yig'ladik quvonchdan.
Albatta. Chunki farzandingizning kamolini ko'ryapsiz. Albatta. Bular qanday o'stirdi shunchalik quvonamiz. Shu bolalar agar bir o'sha stresslaridan chiqib kelsa, muammosini unutsa, ko'zida quvonch ko'rinsa, biz albatta o'zimizni juda ham baxtiyor his qilamizda. Shuning uchun bolalar mana shu Zarina kelganda ham xuddi o'zimizni bolamiz kelgandek kutib oldik-da, shunday yaxshi bo'lib kutib olamiz. Zarinaga o'xshab hamma bolalarimiz o'ssin, ulg'aysin, biz bundan juda ham xursand bo'lamiz. Boringizga shukr. Rahmat. Men birinchi mehribonligiga kelganimda menga to'garaydan dars berib, hayotdan dars bergan, kollejlarda o'qitib, bitirganimdan keyin o'g'illarning uyida yashaganman. U ustozim Oyshaxon Aytmagambetova ustozim bo'ladilar. Men juda ham yaxshi ko'raman ularni va mingdan ming rahmat deyman. Poylariga tiz cho'ksam ham kam ustozimni. Chunki menga juda ham ko'p mehribonlik qilganlar. Zarina meni shogirdim. Ayrim sabablarga ko'ra onam kela olmadilar. Eng asosiy ustozlarim meni onam bo'ladi, Oyshaxon Aytmagambetova. Men Zarina haqida bir narsani aytmoqchimanki, ko'zi chaqnab turardi-da. O'sha tirishqoqligi, harakatchanligi. Zarina singlim shu san'at sohasini tanlab, shu raqs oliy maktabiga o'qishga kirdi, a'lo baholarga bitirdi hozirgi kunda. Yutuqlarini men o'zim ko'rib xursand bo'ldim. Shogirdim shunchalik darajaga yetganiga xursand bo'ldim. Ikkinchilik nima orzu qilgan bo'lsa, nima niyat qilgan bo'lsa, o'sha niyatlariga doim erishib yurishini men tilakdoshiman. Va shubhasiz Zarinani mana shunaqa kamolga yetishida yonida turgan mana sizning onangiz ham ustozi ekanlar. Oyshaxon opa singari, Pokizaxon opa singari va mana bu opalarimiz singari fidoi ayollarimizni, onalarimizni hissasi juda katta, to'g'rimi? Sizga yuzlanmoqchiman. Mana siz demak, onalik maqomidagi bir insonsiz. Bu juda ham qiyin. O'zgani bolasiga mehr berish, uni ko'nglini topish, to'g'rimi? Ayniqsa kemtik, o'ksik qalbiga malham bo'lish sizning zimmangizda ekan. Men 2012-yili ishga qabul qilinganman, tarbiyachi sifatida. Lekin biz tarbiyachi emasmiz, onamiz. 2012-yil ishga kelganman, o'sha yili Zarina kichkinagina qiz edi. Meni chaqirishdi, keling mana bolalarni qabul qilib oling deb. Borganman, kattasi Zarina va ikkita ukasi bilan kelgan edi. Boyagina o'zi aytib o'tdi, men xafa bo'lganman deb aytib o'tdi. Bularni ko'rib, keyin mehr berganman, bag'rimga olganman, bularni yetaklab xonadonga olib borganman. Boya Zarina aytdi, men qo'rqqanman dedi. Yo'q, xonadonga kirgandan keyin xuddi o'zini oilada yashayotganday his qildi. Oilaga kirganday his qilib qoldi-da o'zini ikkita ukasi bilan. Zarinani to'g'raklarga berdim, maktabga olib bordim. Maktabda ham hech qanday Zarinani orqasidan gaplar eshitmaganman, yomon gaplar, iliq so'zlar eshitganman. Maktabdan tashqari, darsdan tashqari to'garaklarga berganman. Bolalarni bolalar shaharchasida kamida 3ta to'garakka beramiz. Zarinani pazandachilikka berganman, raqs to'garagiga berganman, to'quvchilik to'garagiga berganman. Haqiqatan nima qilish kerak bo'lsa, hammasini bajargan ekansiz. Qoyil. Turlaridan voleybol to'garagiga berganman. Zarinaga ko'proq o'sha xafa bo'lmasin deb boshida yig'ladi. To'g'ri, ko'nikib ketish u yerga oson emas. Ko'proq mehr berganman, o'sha qizlar bilan chiqishib ketdi, kirishib ketdi. Raqs to'garagini ko'proq yaxshi ko'rib nima qildi? Mana hozir shu raqs to'garagidan, shu yo'nalishdan, bitta yo'nalishdan ketdi. Bor mehrimni shu qizlarimga berganman. O'zimda ham bor, ikkita o'g'lim va bitta qizim bor. Hozir ham 7 nafar qizlarim bor. Jami 10ta farzandim bor. Hozirgi kunda 10ta hammalarining rohatini ko'ring. Hammalarini. Qarog'at opa, sizga yuzlanmoqchiman. Bu shaharcha sizga begona emas. Mana shu yerdagi farzandlar sizning nabiralaringiz, farzandlaringiz qatorida. Zero 25-26 yildan buyon siz har yili Ro'zai Ramazonda mana shu dargohdagi farzandlarga sovg'a salomlar tarqatishingizni biz avvalgi dasturlarimizda yoritgan edik. Haqiqatan ham mana hozir Zarinani gapirayotganini eshitib yana o'zimni ko'zimga yosh keldi. Mana o'zi aslida yetimlikda o'sganman. 7 yoshda onamdan ajraganman. O'shaning uchun ham
Ben Allah'ım kalbimde yetimlerge kol çözüşü soldu şekilli. Şu 26-27 yıldan beri uşa bolalar uyunu tanlagan ben. Sebabı vilayette herhalde bir uçular kemrak uşa joyga borsam deyip uşatge borgan ben. Ve şu yıldan beyan her yılı roza Ramazan kullarda bularına uçuraşamaz. Ben onların kalbine bu bop kraldım. Ular buğumuz keladim mi deyip kutuşadı, kutuşar eken. Şimdi eşitsem şuna kıyken, ben onların kumunu topken eken ben. Çünkü o şaşırılık, ulazlarına kereyli kıyım keçekler bilen, onların kumunu kirip borup ben de. Buğumuz keladim mi deyip soru verişar eken. Benim elbette... Cüda bahtlıysız. Da, cüda, cüda soğunu borama onların. Mana o'qituvchilar etishdi. Haqiqatan ham bularni bolalar shaharchasi nihoyatda go'zal va hamma narsasi ichida bor bir koshona. Faqatgina bularga shu mehr. O'sha mehr onani, buvini o'sha mehrni beray deb borib kelaman xolos. O'shaning uchun men nima deydi bu farzandlarimga juda ham ulug' kelajak tilayman. Bular katta-katta insonlar bo'lib yetishishiga ishonchim komil. Mana hozir Zarinada shu narsani ko'rdim. Toshkentga kelib ish boshlaganini eshitganimdan keyin qidirib topdim. Va o'zimizning mahallada qizlarni yig'ib bunga guruh qilib berdim raqs o'rgatishga. To'garak. To'garak. O'shani ichida kam ta'minlangan oilalarimiz ham bor. Ularga hech qanday haqsiz yordam sifatida Zarina yordam beryapti. Ve niyet kıldık ki Farog'at opa har borganingizda yetardi, sizlar ham katta bo'lsanglar, albatta mana shu dargohga kelinglar, o'zingizlarning mehringizni beringlar derdingiz. Shu yil men sizga qo'shilib shu dargohga borsam, o'zimni hissamni qo'shsam dedi, men juda ham xursand bo'ldim. Qarang, shu darajaga yetib, ishlab, imkoniyat topib, otasiz, onasiz va yana o'zi o'sha bolalarga mehr bermoqchi bo'lgan men juda quvontirdi. Albatta, savobga bel bog'ladi. Savobga bel bog'ladi, men juda ham xursandman. Biringiz oq qo'shsiz, biringiz lochin, og'zimda don tutgan palaponlarim. Bugun sizni juda yomon sog'indim. Meni ona degan bolajonlarim. O'gay degan so'z yo'q o'ylaringizda. Oh, mening ko'ksimda ungan gullarim. Yuzimga yuz bosib, ikki yonimda bo'ynimdan achomlab yotgan ullarim. Jonimda og'riqlar turdi panogoh. Zirabcha tirnasa tavoningizni. Sizni qaltis yo'ldan ayladim ogoh. Barimga yashirdim yomoningizni. Tangda sizga issiq kulchalar tutib, quvonchingiz ko'rib yashnadim gul-gul. Qismatning bu achchiq zahmatlariga sizdan taskin topdi yarimta ko'ngil. Qayda bo'lsangiz ham, qayda bo'lsangiz ham asrasin dunyo. Amin. Qirq bo'lib bergan jonlarim, parvozingiz baland bo'lsin iloyo. Og'zimda don tutgan palapandarim. Rahmat. Deb yozgan she'rim bor. Turunda men ham juda zavqlanib ketdim gaplaringizdan. Onalar haqida bir she'r aytsam. Onalar bor, olam qo'shiqxonadir. Onalarim maqtasa dil qonadir. Farzand uchun kim quvonib yonadir? Onadir ul, onadir ul, onadir. Rahmat. Ko'rsatuvimiz yakunida sovg'alarimizni topshirsak, marhamat Zarinaxon. Gullarimizni taqdim etarkanmiz. Zarinaxon o'zi ustozlik maqomiga yetibdilar bu.
Aynı mana shunday ko'tarinki kayfiyatda odamiylik tok shousining 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuniga bag'ishlangan maxsus soniga yakun yasaymiz va ko'rsatuvimiz yakunida Hazrat Alisher Navoiyning yana o'sha qadrdon satrlarini takrorlaymiz. Odamiy ersang, demagil odamiy, oni kim yo'q, xalq g'amidin g'ami, aziz yaxshilar, aziz vatandoshlar, bizni ko'rgan, kuzatayotganlar, bugun hikoyamizga tinglovchi bo'lganlar. Hamisha qalbimizda insoniyligimiz sobit bo'lsin. Hech bir farzand onasini sog'inib